Yonimga to'y bolajon Alijonni bir chiroyli onajonga atagan ashulasi bor ekan. Albatta birinchi navbatda shuni eshitamiz, keyin hammangizni davraga taklif etamiz. Marhamat Alijon. Senga omadlar tilab qolamiz bolajon. Bo'ylaringga ko'z tegmasin ilohim. Marhamat. O'sib, ulg'ayib, hofiz yigit bo'l, zo'r yigit bo'l. Nasib bo'lsa, ona otangni orzu qilgandan ham ziyodini bersin Allohim deymiz. Dunyo lazzatlarini barini ko'rsin. Oilasini tebratganlar qaddini ursin. Farzandlarini rohatlanib, farzandlari rohatlanib yursin. Allohim davlatni, zarbchini men degan o'g'lonlarga, yigitlarga bersin deb to'yimizni davom ettiramiz. Siz uchun latofatli Olya Penjiyeva kuylaydi. Hammangizni davramizga taklif etamiz. Ko'pirda ko'rinar otim yoshi, yomg'irda yog'adir ko'zi yoshi. Ko'pirda ko'rinar otim yoshi, yomg'irda yog'adir ko'zi yoshi. Bizga kezim kim bo'ladi yo'ldoshi? Hayronman, hayronman, hayronman. Shu kunga endi zo'r yonim. Hayronman, hayronman, hayronman. Shu kunga endi zo'r yonim. O'zi boshlab to'lqin boshlab sanjon. Mahallaga kelar edik, musikani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qalbim deding yonimda. Seni jonim sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eng Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni meni o'sha guli. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eng Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni meni guli. İkimiz sodda yedik, sevgimiz tam bir hıva. İsmimiz yazar idi, esingdemi o divar? Hali hamon yodimda, qalbim deding yonimda. Seni jonim sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eng Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni meni o'sha guli. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eng Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni meni guli. Muhabbatga to'lib ketgan bizni yurgan yo'llar, telbalarcha sevishgandi 90-yillar. Visolingni ko'rish uchun yoningga shoshardim. Senga yoqqan o'sha qizim Moskvaga borardim. Qizil qizil qip-qizil Moskvaga boraman yoningga. Quyosh kiydim sochlarimni chapadala chapadala boraman yoningga. Ey qizil qizil qip-qizil Moskvaga boraman yoningga. Quyosh kiydim sochlarimni chapadala chapadala boraman yoningga. Dale pa' acá, si uno viene yo por allá. Ella quiere que la haga sudar, ella quiere voy a darle pa' que sienta el y de nuevo se hace la loca, no me cuesta que se mueve. Ella quiere sin compasión lo que quiere. Tiene una cita sin disfrutar, porque de mi manera que a mí me gusta. No me comienza palpa, eso es película como Superman embalado. Es una mujer pesado, tiene lo que quiere y nos vamos pa' otro lado. Sure. Yaman chiroyli sanay ko'zlari qara. Ayshani aldın, otları çaldın. Kalem kalem kaşlarım hayalim aldın. Gel bana kara, saçlarımı tara. Yaman chiroyli sanay ko'zlari qara. Qadamim bosib dara dara. Gel. kelsin. Hosil bo'lsin har bandaning murodi, sunnati farziga yetsin ziryodi deymiz. Azizlar, chiroyli o'ynagan o'yinchilarga prizlarimiz bor edi. Ketib qolish yo'q, albatta syurprizlarimiz, prizlarimiz bor, yubilni. Zudlik bilan ismlarini aytganlarim o'rtaga chiqib, chiroyli muzikalar bilan prizlaringizni olib ketasizlar. Gulxon opamizga, Lola opamizga, Shahida opaga, Faridaxonga, Gulzira bo'lasiga, Pardaxol opamizga, Masha sinfdoshlaridan, Nargiza sinfdoshi, Hayitgul sinfdoshi, Bashim klassdoshi sinfdoshi ekan. Nasibaxon, Alisher oshnasi, Gulbay oshnasi, Umidjon akamizning Alisher oshnasi, Gulbay oshnasi. Rayhon opamiz, Zarubchidan mehmonimiz. Bir minut. Madina, buncha do'stlari, Gulola dugonajonisiga 200 ming manat prizimiz bor. Lola yangasiga, Oltin Amaniyaz akamizga hamda Qunduz opalarimizga prizlarimiz bor. Bir chiroyli muzika bilan qarsillatib olib ketasizlar. Bir minut. Olganlaringiz osh bo'lsin, halol bo'lsin. To'ylarga borib shunday sovg'alar olib, to'lib toshib qaytish hammamizga rizq ro'zi nasib aylasin. Endi esa Mehri yangamizning onajonlari Inoyat opamizdan, Inoyat xolamizdan yaxshi so'zlarni eshitamiz. Alijonning momajonisi. Keling. Momajonisi, Inoyat mamosi Alijonning. Alijonning Zulayho mamosi davraga 20 manat priz qo'ydi. Momajonisi sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Inoyat mamosi, to'ylar qutlug' muborak bo'lsin. To'ylarida bosh bo'lavering. Marhamat, yaxshi niyatlaringizni sizdan ham eshitsak. Hurmatli uzoqdan yaqindan to'yga kelgan mehmonlar. Bugun oqshom Sidiqovlar mashg'ulotida katta to'y. Bu to'yning sababkori nevaram Alijon. Alijon o'g'lim o'sib ulg'ayib katta yigit bo'lib, nasib qilsa vatanimizning eng bir kerakli yigitlarining biri bo'lib yetishsin. Ota enasiga, bobo mamalariga mehrli yigit bo'lsin. Mehrigul qizim, Umidjon kuyovim, bolajonlarim, sizlar ham bolalarimni yaxshiligiga quvoninglar. Hamisha elning oldi bo'lar, rizqlaring bitim bo'lsin, yoshlaring uzoq bo'lsin. Elning oldi bo'lib, nasib qilsa hamisha to'y boshlaring to'ydan chiqmasin. Hamisha biz baba mamalar ham sizlarning yaxshiliklaringga Mehri daryo momajonisi. Barakalla. Mamalarini, sarpalarini topshirib olamiz qizlari Mehri yangamizga. Qudag'olarni ham taklif etamiz. Keling qudalari. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Barakalla, davom ettiramiz. Endi shu yerda Umid akamizning oshnasi Rustamjon akamizga Alijonning Nurik tog'asidan bir mol press qo'yildi. Bir mol Nurik tog'asidan Rustam oshnasiga press qo'yildi. Endi tabrik navbatini, so'z navbatini Mehri yangamiz Umid akamizning hamsoyalari bormi? Hamsoya hamisha soya deydilar. Chekkaga tortilmaymiz, kelingizlar. Aslida bir og'iz shirin so'z aytmog'ing ham baxt erur deydi. Qo'shnilardan ham eshitamiz. Kelingizlar, qo'shnijonlari. Umid akamizning qo'shnilari darhol tez-tez kelamiz. Kelingizlar. Ko'zim qarosi deb erkalar bobosi, bolamni bolasi deb suyar momosi, jiyanim deb erkalaydi amma xolasi, parvona boshida tog'asi-yu amakisi. Kelingizlar qo'shnijonlari. Rustam oshnasiga bir mol prez qo'yildi. Rustam oshnasiga kelingizlar Nurik tog'asidan. Jonisi bor. O'lya xonim, keling sizga ham to'y egalarining sarpolari, to'y to'poqchilari bor ekan. O'lya ammajonisi, san'atkor ammasi, latofatli san'atkorimiz O'lya Penjiyeva, Alijonning ammajonisi. Sarpolaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Hamisha shunday jiyanlarni to'ylarda bosh bo'lib yurish nasib rizq ro'za aylasin. Shahzomonjon bilan baxtli davr davron sursin deymizda to'yimizni davom ettiramiz. Azizlar, bobojonlari bor bo'lsa davramizda kelib bir chiroyli Alijon uchun, Umid akamiz hamda Mehri yangamizning oilasi uchun bir chiroyli duolar bersa, to'yimiz ham o'z yakuniga yetib bormoqdalar. Keling bobojonisi yaxshi duolari ila to'yimizni jamlab olamiz. Marhamat bobojonisi. Assalomu alaykum aziz to'yga kelgan mehmonlar. Mana guvohi bo'lib, shohidi bo'lib o'tiribmiz. To'y juda ajoyib bo'ldi. San'atkorlar juda yaxshi xizmat qildi. Men shu oilaga, kelinimni oilasiga avvalambor qo'sha qarisin. Umrlari uzoq bo'lsin, bolalarini yaxshiligini ko'rsin. Hamisha to'ylar to'yga olsin. Shu yerga qatnashgan og'ayin qarindoshlarning hammasiga to'ylarga qatnashib beraylik. Yurtimiz tinch bo'lsin, tinch yurtda hamisha to'ylar bo'ladi. To'ylar bo'laversin. Xalqimizda shunday maqol bor: oltin olma duo, duo oltin emasmi degan. Biz musulmonlar hamisha duojo'y, duogo'y, duoga ishonib, duodan manfaatlanib, foydalanib yurgan odamlarmiz. Mana shu yerdagilar shu oilaga chiroyli bir oq ko'ngildan duo qilaylik. Bundan keyin ham to'ylar to'yga ulassin. Hamisha to'ylarda tushib beraylik. Amin. Xudo har birimizni bandam desin. Muhammad ummatim desin. 4 choriyor do'stim desin. Xudo har birimizni ofatdan, kulfatdan, tuhmatdan, ko'rinib ko'rinmay kelayotgan balolardan asrasin. Qarilarimizga iymon, yigitlarimizga umr, bemorlarimizga shifo, befarzandlarga farzand bersin iloyim. Mana shunday to'ylar hamisha to'yga ulassin. Nima niyatlar bo'lsa niyatlariga yetsin. Iloyim hammamizni, har birimizni xonadonimizda hamisha to'ylar bo'lsin. To'ylarda tushib berish hammamizga nasib etsin. Allohu akbar. Rahmat bobojonisi, duolaringiz, tilaklaringiz Allohning yo'lida ijobat bo'lsin, qabul bo'lsin. To'ylarda bosh bo'lib bering. Nasib bo'lsa kelin to'ylarida ham to'rlarni bezab, duo berib o'tirish sizga ham, bizga ham nasib qilib, nasib rizq ro'za aylasin. Rahmat deymiz. To'y egalari nomidan siz aziz mehmonlarni tashakkur bildirib qolamiz. Hammangizni shunday to'ylarga, yaxshi kunlarga yetkazsin deymiz. Elimizda, yurtimizda shunday to'ylarni soni ko'payaversin. Ilohim hammani shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin deymiz. Sizlar uchun bitta ikkita juft qo'shiq bo'ladi. Hammangizga to'ylarda ko'rishguncha deb qolamiz aziz mehmonlar. Gel dilberim birga o'yna yuraylik. Vaqtlar yomon o'tib ketar, davru davron suraylik. Sandiq to'la sutta zinjir yipgan, bo'lmoqlarda senga ko'ylak tikkan. Yillar yig'ib berib endi uylar kutgan. Bo'ldi bular dilim tirna sachin tozib yurmas sanam. Jaki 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 jakirim, beni jonim, beni asirim. Bitta qarab kulib ko'r o'zimni. Jaki jaki. Kelar eding musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qo'lga deding yonimda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan nonimda. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni ey Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay ay ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni ey Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qo'lga deding yonimda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan nonimda. Ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni ey Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan o'sha guli. Ay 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 ko'k Jiguli, ko'k ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni ey Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni mendan guli.